O'zlikni anglash, o'zini kimligini bilmay, tovuqlar ichida xomush yurgan burgutlarga atalgan hikoya. Xitoylik fermerlardan biri toqqa safarga chiqdi. Qoya oralab borar ekan, tashlab ketilgan burgut ini qarshisidan chiqdi. Qarasa indi tuxum turibdi. Ushlab ko'rsa issiq, avaylab fermasiga olib ketdi. Fermaga borgandan so'ng bostirmoqchi bo'lgan tuxumlar orasiga burgut tuxumini ham qo'shib qo'ydi. Oz muddat o'tgach tuxum yorib chiqdi. Kichkina burgut polaponi boshqa jo'jalariga qo'shilib katta bo'la boshladi. Ertalab katakdan chiqib ketadi. Kuni bo'yi pastga qarab don qidirib yuradi. Shom bo'lganda uyga qaytadi. Hayotning ko'p qismini shu tarzda o'tkazib yubordi. Kunlarning birida qandaydir qushning ovozi uning e'tiborini tortadi. Yuqoriga qarasa tepada burgut vikor bilan bir-bir qanot qoqib aylanayapti. Shunda yerdagi burgut qani endi men ham burgut bo'lganimda edi deb xo'rsinib don terishda davom etibdi. Oramizdagi o'zining burgutligini yaratganning unga inom etgan buyuk qobiliyatlari mavjudligini anglab yetmagan yashirinib yotgan buyuk burgutlar uchish vaqti keldi. Qarib tolmasingizdan burgutligimizni anglab yetaylik.